Assalamu aleyküm azizlerim, sevimlilerim, büyüklerim. Sizler bilen yana canlı firda çıraşıp durganımdan bağayet memnunum. Demek bana kitatkenler var. Asasen şagirdlerim yazışken benim için. Ruhsora Hasan ve yazıktılar. Assalamu aleyküm sevimli ve kadirli ustazım. Aman mısınız deyip. Aleyküm assalom, ruxsora, go'zalim, yaxshi misiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Mani sog'inib qolmadingizmi? Saodat yozibdilar. Assalomu alaykum ustoz deb. Bu yerda manimcha hamma o'zimiznikilar, ya'ni o'zimni sevimli buyuk shogirdlarim. Yana yozibdilar Maryam Mo'minova. Maryam Mo'minova bu ham mani sevimli buyuk shogirdlarimdan. Nargiza Salimova yozibdilar. Assalomu alaykum aziz va sevimli ustozim deb. Va alaykum assalom. Nargiza bular ham mani sevimli buyuk shogirdlarimdan. Demak, bugun hamma sevimli buyuk shogirdlarim ekan bu yerda. Hammaga salom. Mani sog'inib qolganlaring uchun yaqinda sizlar bilan Zoom'da uchrashuvlarni boshlaymiz. O'shanda yana diydor ko'rishish nasib etadi sizlar bilan. Ruxsor yozibdilar, sizni juda sog'indim ustozjon deb. Albatta, men ham sizni juda ham sog'indim Ruxsora. Sizlar bilan uchrashmay, ko'rishmay qo'yganimizga ancha bo'ldi. Chunki yaqinda bizda professional ustozlar kursi tugadi. Ular bilan 8 oy birga bo'ldik, bir ahil oila bo'lib qolgandik. Hozir anchadan beri hammamiz dam olyapmiz. Endi man dam olyapman deyolmayman, chunki ijod bilan bandman. Yangi loyihalar ustida ishlayapman. Yaqinda bu yangiliklardan sizlar ham xabardor bo'lib qolasizlar. Xo'p, azizlarim. Demak, mavzumizga o'tishni boshlasak. Sizlar bilan biz bugun uchrashishimiz kerak edi. Qanday qilib 3 kunda yozuvchi bo'lish mumkin degan mavzuda bugun suhbatlashamiz. Kimlar yozuvchilikka qiziqadi? Kimlarga yozish yoqadi? Kimlarni qalbida yozish istagi bo'lgan, lekin yozmagan? Man shuni bilamanki, har bir insonni qalbida ijodkorlik yashirin. O'zini boshqalardan boshqacha deb biladi har bir inson. Betakror ekanligini anglagan har bir inson. Lekin buni boshqalarga aytmaydi. Man boshqachaman, man hayot yo'lim boshqalardan umuman farq qiladi deb o'ylaydi. Albatta, judayam to'g'ri o'ylaydi. Har bir inson aslida betakror, yaratuvchining betakror ijodi. Shunday ekan, biz ham albatta ijod qilishni yoqtiramiz. Xo'p, Ruxsora yozibdilar. Man qiziqamanda ustoz, lekin hech ham yozmaganman deb. Yozib ko'rish kerak edi Ruxsora. Yozish unchalik qiyin emas. Rostdanam 3 kunda yozuvchi bo'lish mumkin. Rostdan aytyapman. Man sizlarga hozir ozgina o'zimni tajribamdan gapirib beraman. Saodat yozibdilar. Saodat Abduqosimova, ustoz menda qiziqish bor. Manimcha Saodat yozib ko'rganlar, lekin hozir kamtarlik qilyaptilar. Biz boya post yozdikda mana shu xabarni qanday qilib 3 kunda yozuvchi bo'lish mumkin degan xabarni bot orqali tarqatdik. O'zimizni Erkaboy va savollar bot orqali. Shunda bir kishi manga yozibdi. Nima adabiyot sizlarga havas, endi shunga o'xshagan gap yozganda o'z ishingizni qiling iltimos deb yozibdi. Keyin bu narsa manga ta'sir qildi, man javob yozdim, aytdimki, man o'zim filologman, adabiyotshunosman, aynan ijodlarni tekshiraman. Navoiy ijodi bo'yicha kandidatlik dissertatsiyasi yoqlaganman. Mumtoz adabiyotni juda ham yaxshi tushunaman.
O'zim ham she'rlar yozaman. Hozir o'qib beraman, ko'rasizlar. Man juddayam betakror ijod qilaman. Lekin sizlarga o'xshab, hozirgi man bilan birga bo'lgan insonlarga o'xshab yozganlarimni boshqalarga ko'rsatmayman. Bu yerda ham hamma shunaqa. Hamma yozganlarini hech kimga ko'rsatmaydi. Faqat o'zi yozadi, xolos, manimcha. To'g'ri deyapmanmi? Hammalaringiz yozgansiz, qachondir yozganlar bor oralaringizda. 18'ga kirmagan kim bor degan she'rni o'qigansizlar-ku. Xat yozib, qo'shni qizga bermagan kim bor deb Erkin Vohidovni she'rlari bor. Demak, hech bo'lmaganda 18 yoshingizda siz she'r yozgansiz. Agar oramizda yigitlar bo'lsa, ular maktub yozgan kimgadir. To'g'rimi? Qani kim yozgan bo'lsa, plus belgi qo'yinglar. Yozganlar plus belgisi. Yozmagan bo'lsangiz, endi yozib ko'rasiz. Mana bugun gaplashganimizdan keyin yozib ko'rasiz. Xo'p, mana bizda Aqto'ti degan shogirdimiz borlar. 4 ta plus qo'yibdilar, demak ko'p yozganlar. Yaxshi. Saodat yozibdilar, plus qo'yganlar, demak bular ham yozganlar. Nargiza Salimova yozibdilar, maqolalar, she'rlar yozibdiraman, mukammal ijodkor bo'lishni istayman deb yozibdilar. Maryam yozibdilar, ancha maqolalar yozganman, 3 yildan buyon hech narsa yozganim yo'q. Demak qariyapsiz Maryam bu deganda. Bu albatta hazil, chunki ijod uchun ham qanaqadir ilhom kerak insonga. Qanaqadir ilhom bo'lgandagina biz yoza olamiz va ajoyib asarlar, betakror asarlar chiqadi. Xo'p. Ijodlaringizga omad, rahmat. O'quvchilarni ham ijodkorlikka yo'naltirganman. Yozganlarni to'g'rilashni ham o'rgating. Albatta o'rgataman. Bu unchalik qiyin jarayon emas. To'g'risi bizda adabiyotshunoslarda shunaqa fikr bor. Tuxumning qandayligini bilish uchun tug'ib ko'rish shart emas degan. Bu degani judayam ko'p adabiyotshunoslarni man bilaman. Ular asarlarni judayam zo'r tahlil qilishadi, lekin o'zlari yozib ko'rmagan. Va mana shunga ishora sifatida boyaga aytganimni qo'llashadi. Ya'ni tuxum tug'ib ko'rish shart emas deb. Lekin man shunday ijod adabiyotshunoslar sirasiga kiramanki, man o'zim tug'ib ko'rganman. Ya'ni o'zim ijod qilaman. Ijodkorman. Ijod jarayoni qanday kechishi, ilhom qanday kelishi bular menga judayam tanish. Endi keyingi paytlarda o'quvchilarni tayyorlashni boshladim. Man xohlardim. Shoirlarni tayyorlashni xohlardim. Yoki bo'lmasam yozuvchilarni tayyorlashni xohlardim. To'g'risi yosh qalamkashlar bilan ishlashni judayam yaxshi ko'raman. Lekin keyingi paytlarda ishlarim ko'payib ketganligi uchun bunday ishlar bilan shug'ullanmayapman. Lekin ijod jarayonini miridan sirigacha o'rgata olaman. Ya'ni qanday boshlanish kerak, qanday davom etish kerak, qanday yakunlanish kerak. Bu shunchaki gap emas, rostdan. Va ko'pchilik yozadi. Mana bizga Shiram yozishibdi, Toshpo'lat Abbosov yozibdilar. Menga qulluq qilma, yurt tuprog'in o'p. Unga qullar emas, fidolar kerak. Uning sehru mendek shoirlari ko'p, uning sinu mendek shoirlari ko'p. Buyuk elga endi daholar kerak deb yozibdilar. Juda xursandman. Toshpo'lat yozganlaringizni biz bilan bo'lishganingiz uchun. Endi azizlarim, demak, hozir keyingi 5-10 yildan beri manga maqola yozishni o'rgatish bo'yicha hamda insho yozishni, ijodiy imtihonlarga tayyorgarlik jarayonlarida murojaatlar juda ham ko'p bo'ldi. Shuning uchun ham
o'zim boshida qiziqmaganman kimgadir o'rgatishni, lekin keyingi paytlar o'zimga ham yoqib qoldi. Chunki umuman kutilmaganda juda ham tez ochilib ketadi manda o'qiganlar. To'g'risi juda ham tez ochilib ketishadi. Hattoki umuman yozish nimaligini tasavvur qilolmaganlar bilan ham ikkita uchta darsdan keyin ko'rsangiz, kimdir kirib qolsa ko'pincha shogirdlarim aytishadi, ustoz darsingizga kirsak maylimi? Keyin manda sal boshqacharoq, biz amaliy ishlaymiz ko'proq, bitta ikkita nazariy mavzularimiz bor, keyin ishlash jarayonida nazariy ma'lumotlar berib boriladi, asosan amaliy ishlaymiz. Kirib o'quvchilar yozganlarini eshitib, hamma o'qib beradida bizni, eshitgandan keyin chiqib so'rashadi, bunaqa professional yozuvchilar qayerdan topdingiz, va shunaqa zo'r yozar ekan, man bu yigitlarga ham man qoyil qolib ketdim deydi. Keyin aytaman, yo'q, bular kelganda bir og'iz ham yozisholmasdi, bitta gapni zo'rg'a yozishardi deb, ustoz nima u yoq eplolmayman deb turishardi. Lekin ikkita uchta darsdan keyin ko'rsangiz yozishini, shundan keyin man angladimki, demak har bir insonni ichida ichki yashirin iste'dodi bor, lekin yozmagan uchun sezmaydi yoki o'ziga past baho berishadi. Ko'pchilik o'ylaydiki, yozuvchilar bu alohida shaxs bo'lsa kerak. Rostdan ham shunaqa deb o'ylashadi, yozuvchilar bu alohida shaxs, shoirlar bu alohida shaxs, ularda iste'dod bo'ladi, ularga Alloh yuqtirgan deb o'ylaysizlar. Bu narsa noto'g'ri. Har bir insonni o'zida, aslida, ichida iste'dod bor. Faqat biz foydalanib ko'rmaganimiz uchun o'ylaymizki, o'zimizni boshqalardan pastroq deb bilamiz. Endi insoniyatda shunaqa programma bor, ustamovka borki, boshqalarni o'zidan zo'r deb o'ylaydi. Har safar ko'rganda, voy, bu mandan zo'r bo'lsa kerak deb o'ylaydi. Aslida zo'r insonni o'zi yo'q. Hech kim bir-biridan kam emas. Faqat nimasi kam? Tajriba kam. Kimdir o'zini ustida ishlaganda u zo'r bo'lib ketgan. Kimdir ishlamagan, hattoki o'zida iste'dod borligini ham, qirralari borligini ham hech qachon kashf qilmagan o'zidagi, shuning uchun qolib ketgan. Demak, man har doim aytaman, har qanday yoshda bo'lishdan qat'iy nazar, har qanday millatga mansub bo'lishdan qat'iy nazar, qanday jinsga mansub bo'lishdan qat'iy nazar, har bir inson bir xilda imkoniyatga ega. Har bir inson bir xilda iste'dodga ega. Lekin kimdir o'z ustida ko'proq ishlagani uchun, unda tajriba ko'proq bo'lganligi uchun sizdan yaxshiroq uddalayotgan bo'lishi mumkin. Agar siz ham, siz ko'ringda kimnidir va biling, mana shu odam shu darajaga yetibdi, demak man ham yetishim mumkin. Faqat siz ham o'shanday mehnat qilishingiz kerak. Hech kim kam mehnat qilmaydi. Qachonki boshqalar bilan yetishishni xohlasangiz, siz ham shunday mehnat qilishingiz mumkin. Masalan, Erkin Vohidovdek she'r yoza oladi har bir inson. Yoki Abdulla Oripovdek har bir inson she'r yoza oladi. Yoki O'tkir Hoshimovdek bemalol nasrda ham yoza olasiz. Faqat ularga o'xshab siz ham ko'proq o'zingizda ishlashingiz kerak, ko'proq tajriba bo'lishi kerak sizda ham. Ko'rdingizmi, qanchalik tushunarli bo'lyapti masalalarga? Xo'p, endi azizlarim, men hozir o'z ijodimdan, she'rlarimdan birini o'qib beraman sizlarga. Boya aytganimdek, mani she'rlarim hech qayerda e'lon qilinmagan, lekin hamma aytishgan va o'zim ham tan olaman buni, juda ham yaxshi yozaman. Chunki she'r qachon she'r bo'ladi? Qanday she'rni biz yangi she'r deb ataymiz? Yangi she'r bilib oling, bu yangicha fikrlar emas. Yangi she'r bu sizni she'ringizni o'qiganda har bir o'quvchi, mingta odam o'qisa mingta odam, millionta odam o'qisa millionta odam, shu she'r ma haqimda yozilibdi,
Bunu mən yazganman, şair emas deb oylash kerak. Tushunyapsizmi? Qo'yiladigan talab she'rga, men shunday talab qo'yaman har doim, she'rga qo'yiladigan talab millionlab o'quvchilar o'sha she'rda o'zini ko'rish kerak. O'zini hissiyotlarini his qilish kerak va o'zim yozganman deb o'ylash kerak. Ana shunday she'rni biz haqiqiy she'r deya olamiz. Xo'p, bo'lmasa men sizlarga o'qib beraman. Hozir ko'p narsalar ochib qo'ydim sizlarga o'qish uchun. Hozir mana kuz haqidagi yaqinda yozgan she'rlarimdan birini o'qib beraman. Chunki hozir aynan kuz, keyin fikrimizni davom etamiz. Eshitamiz unda. Ha, men boshqa joyini ochib qo'ydim hozir. Kuz guli. Kuz guli. Ochilding. Nega kech? Kech yaxshi bo'lmasdan axir hech. Kuz guli, ne uchun go'zalsan? Nafissan, tanho bir g'azalsan. Bu onni men kutdim ko'p uzoq, fasllar bo'lgandi bir tuzoq. Kuz guli, xushbo'ying bir shirin, qandaydir sehr bor yashirin. Hech qaysi faslda hech bir gul xushbo'yga burkanmas. Ha, butkul. Kuz guli, sendagi nazokat, go'zallik, sokinlik, latofat hech qaysi gul uchun emas xos, barchasi sen uchun faqat mos. Men axir bilaman, vaqt oz. O'tdi-ku bahorim, o'tdi yoz, so'nggi bor bor kuchla ochilay, mayli bir nafasda sochilay. Xushbo'yim o'tkirdir shunchalar, nozlarim kuydirar bunchalar, axir sham uchishdan oldinroq nur sochar yanada yorqinroq. Shu sabab eng xushbo'y gul o'zim, husnda eng xushro'y gul o'zim. Hayotga shunchalar oshiqman, sevganga eng dilbar ma'shuqman. Halovat istasang sev meni, latofat istasang sev meni. Men so'nggi latofat misoli yashayman kapalak. Men so'nggi latofat timsoli yashayman kapalak misoli. So'nggi bor olamga gul tutdim, hattoki o'zimni unutdim. Men o'sha kuz guli, kuz guli. Qalbida bir parcha muz guli. Mana azizlarim, she'rni sizlarga o'qib berdim. Kuz haqidagi she'r. Bu she'rni men to'g'risi o'zimni kuzatishlarim asosida yozganman. Men ancha kuzatuvchi insonman. Hamma narsaga e'tibor bilan qarayman. Buni shogirdlarim bilishadi. Hatto darslarda ham buni sezishadi. Kuzda ko'chalarni aylanib yursam, kuzgi gullar boshqa fasllardagi gullardan juda ham farqlanar ekan. O'zini betakrorligi, nafisligi va hidini o'tkirligi bilan farqlanar ekan. Hattoki rayhonlarga ham e'tibor bergan bo'lsangiz, kuzda qanaqadir ular yana ham xushbo'yroq bo'lib qolar ekan. Juda ham o'tkir bo'lib qoladi hidlari. Va men buni o'yladimki, bu xuddi haligi sham yonayotganda, bilasiz, oxiri o'chayotganda lov etib yonib, keyin o'chishiga o'xshatdim buni. Xuddiki kuzda ochilgan gullar bahorda, yozda ochilmaganligi uchun aynan mana shu faslda ochilayotganligi uchun ham oxirgi kunlari, so'nggi kunlari yaqinligini his qilib, yana ham o'tkirroq hid sochishni boshlar ekan. Shuning uchun yozganman va albatta buni inson hayotiga ham tatbiq etish mumkin. Insonning hayotida ham xuddi shunaqa narsa bor ekan. Inson qanchalik yosh o'tgan sari unda hayotga bo'lgan muhabbat kuchayib borar ekan. Endi boshqalarda bilmadim-ku, menda masalan
keyingi paytlarda hayotga bo'lgan muhabbat yanada kuchayib boryapti. Hop, demak, bitta bizga Ruxsora Hasanova yozibdilar, zo'r ustoz deb. Manimcha boshqalarga yo'qdi bu she'r deb o'ylayman. Xohlasanglar boshqa sevgi haqidagi she'rlar ham bor, yana bitta o'qib beraman deb, keyin sizlar bilan aynan nasrda yozish bo'yicha gaplashamiz. Xo'p. Mana sizlarga she'rlarimdan birini o'qib beraman. Aytganimdek, juda ham yaxshi she'r yozaman. Xo'p. Demak, sizlarga men rassomman degan bir she'rimni o'qib beraman. Eshitdik. Men rassomman. Hayolimda suratingiz chizaman ming bor. Sirli sirli termulasiz har lahza takror. Erkalaydi nigohingiz toki umrim bor. Yuragimni qarashingiz kuydiraverar. Qachon asir qildi meni bu o'tli nigoh? Yuragimga muhrlandi etmasdan ogoh. O'rtanaman ertayu kech chekib ming bir oh. Yuragimni qarashingiz kuydiraverar. Ko'zlarimiz so'zlashadi tovushsiz unsiz. Ko'zlarimiz sirlashadi majolsiz kimsiz. Ko'zlarimiz yig'lashadi biz esa tilsiz. Yuragimni qarashingiz kuydiraverar. Hayolimda suratingiz aylanar har on. Yuzlarimni erkalashga shaylanar har on. Tillarim jim so'zlamoqdan boylanar har on. Yuragimni qarishingiz kuydiraverar. Men rassomman. Suratingiz har lahza chizdim. Qayta qayta chizaverdim. O'zimdan o'zdim. Nigohingiz ummonida ming bora so'zdim. Yuragimni qarashingiz kuydiraverar. Yuragimni qarashingiz kuydiraverar. Har lahzada yana ming bor suydiraverar. Suratingiz yuragimda o'ydiraverar. Suratingiz hayolimda, hayotimda emas. Xo'p, mana azizlarim, sizlarga yana bitta she'rni o'qib berdim. Demak, ko'pchilikka yoqibdi. Shogirdlarimiz yozibdilar, aqtotdi, yoqdi, juda ham zo'r, ajoyib deb yozibdilar. Maryam Mo'minova, ayniqsa qofiyalanish albatta. Boya aytganimdek, men adabiyotshunos sifatida har bir so'zlardan juda ham ustalik bilan foydalanaman. Qofiyalar, vazn, mazmun hammasi joy-joyda bo'ladi. Shuning uchun bilasizlarmi? Mandan bemalol o'rganish mumkin ijod qilishi. Chunki hozir aytganimdek, har bir insonning o'zi ijodkor. Bemalol agar yozaman desa, yozishni xohlasa o'rgana oladi. Xo'p, endi sizlarda savol paydo bo'layotgan bo'lishi mumkin. Qanday qilib 3 kunda yozuvchi bo'lish mumkin? 3 kunda ham yozuvchi bo'lsa bo'ladi. Albatta bo'ladi. Qanday qilib bo'ladi? Bu savolga oxirida men javob bermoqchiman. Darsimiz oxirida qanday qilib 3 kunda yozuvchi bo'lishni o'zlaringiz sinab ko'rib, keyin menga yozasizlar javobini. Qani ko'raman, necha kishi mana tavsiyalarimga amal qilib yozuvchi bo'lib ketdi, ko'ramiz. Chunki bu unchalik qiyin jarayon emas. Endi she'r yozish jarayoni qanaqa bo'ladi, bilasizmi? She'r yozish bu ilohiy jarayon deb o'ylayman. Ilohiy jarayonki u yerda hislar bilan fikrlar uyg'unlashadi. Ko'pchilik she'r yozib keladi, qofiyalar joyida bo'ladi. Ko'p menga juda ko'pchilik ko'p kelishadi. To'g'risini aytsam, yaxshi ko'raman o'rgatishni, yozishni o'rgatishni yaxshi ko'raman. Keyin havaskor shoirlar ko'p kelishadi meni yonimga. Kamchiliklarini aytayotganda aytaman, yozib tur. Yoki diktofonga yozib oladi, o'sha narsalarni uyda to'g'rilaysan deyman. Keyin har doim aytamanki,
Şiir qachon şiir bo'ladi? Qachonki his-tuyg'ular bilan fikr birlashsa. Ba'zilarda faqat fikr bor. Faqat fikrni o'zi bu şiir emas. Şiirde timsollar, obrazlar, har xil badiiy tasviriy vositalar, o'xshatishlar bo'lishi kerak. Bu oddiy fikr emas ku. Masalan, men seni sevaman deb aytib qo'yish emas-da endi bu. Uni haligi chiroyli qilib, o'rab aytish kerak bu narsa. Va ta'sirli qilib aytish kerak. O'quvchiga ta'sir qilish kerak. Endi ayrimlarni she'rini o'qib ko'raman, olib kelishadi. Ularda faqat his bor. Fikr yo'q. Faqat hisni o'zi ham she'r bo'lmaydi. Endi biz bilamiz, she'r albatta bu his-tuyg'ular natijasi. Lekin faqat his-tuyg'uni o'zi she'r bo'la olmaydi. Qachonki fikr his-tuyg'u bilan uyg'unlashganda bir xil bo'lganda va ular bir-birini to'ldirganda ana o'shanda haqiqiy ijod bo'ladi. Ko'ryapsizmi qanday qilib yozish kerak? Endi albatta qofiya tizimi o'rgatiladi. Vaznlar ular unchalik qiyin emas. Turoqlanishlar o'rganishingiz kerak. U ham qiyin emas. Bitta darsda o'rgansa bo'ladi bular. Va siz hozir aytganimdek jihatlarga e'tibor berasiz. Ya'ni his-tuyg'ularning fikr bilan uyg'unlashuvi natijasida she'r paydo bo'ladi. Hamma she'rlar mana shunday yaratilgan. Ana o'shanda biz buni haqiqiy asar deb ayta olamiz. Va o'qigan inson men masalan yozish jarayonida o'zim qanchalik hayajonlansam yozganim, meni yozganlarimni o'qigan odam o'qish jarayonida shunchalik hayajonlanadi. Men atin so'rayman. O'qiganingizdan keyin hayajonlandingizmi? Qay darajada hayajonlandingiz? Aytadi, vafshi hayajonlandim. His-tuyg'ular keldi menga dedi. Keyin men yana menda shunaqa narsa bor, o'zim yozgan narsani masalan 10 yildan keyin o'qisam ham aynan o'sha hayajonlarga yana tushaman. Va aytamanki, demak bu haqiqatdan yaxshi yozilgan ijod namunasi. Chunki yozilgan paytda yozuvchi, ya'ni yozayotgan inson qay darajada hissiyotlarga berilgan bo'lsa, aynan o'qigan inson ham shu darajada berilishi kerak. Agar shu darajada berilish bo'lmasa, u haqiqiy ijod mahsuli hisoblanmaydi. Xo'p, mana hosilaga bir o'zim yozganlarimdan o'qib beraman. To'g'risi juda ham yozgan narsalarim ko'p. Hozir bu kompyuterim yangi bo'lgani uchun ba'zi narsalarni topolmadim. Sizlarga hozir bittasini o'qib beraman. Qishlog'im haqidagi. Eshiting. Bugun negadir ona qishlog'im esimga tushib ketdi. Biz bunday paytda uydagi mol va qo'ylarimiz uchun xosma kamerani to'liq qo'y. Boshidan boshlayman. Bugun negadir ona qishlog'im esimga tushib ketdi. Biz bunday paytda uydagi mol va qo'ylarimiz uchun o't o'rishga chiqardik. Tasavvur qiling. Sokin kechada asfalt yo'ldan arabamizni yetaklagan holda charchab zo'r uyga ketyapmiz. Osmondagi oy bizni kuzatib, biz bilan birga yuradi. Xuddi bizni qo'riqlayotgandek. Mayin, badanni erkalovchi shabada esadi. Chigirtkalarning betakror simfoniyasi yangraydi. Qurbaqalarning baland ovozda bemalol qurillashi tun sokinligini buzadi. Ona yerga salom berayotgandek egilgan majnuntollar nimanidir so'zlab shitirlaydi. Teraklar tunni olqishlab yaproqlar bilan qarsak chalishadi. Osmon esa shunchalik yaqin tuyuladiki, yulduzlar birin-ketin chaqnay boshlaydi.
Yulduzlar chamani osmon sahnini to'ldiradi. Qayerdadir it vovullaydi. Mollarning erinib mo'lashi quloqqa chalinadi. Butun koinot sirli, sehrli, biroz vahimali ko'rinadi. Men, singlim, ukam birgalikda olg'antilamiz. Tezroq uyga yetib borishga, ovqatlanib uxlashga oshiqamiz. Tabiatning bu betakror go'zalligi, tunning bu qadar tarovatli ekanligi bizlarni hayratga solmaydi. Men esa o'sha paytlarda ham romantik bo'lganman. Bu sokinlik, bu ulug'vorlik qalbimni to'lqinlantirgan, yuragimni qitiqlagan. Hozir o'ylab qolaman, nega o'shanda o'zimdagi iste'dodni payqamaganman? Qalbimni to'lqinlantirgan tuyg'ular haqida nega she'r yozishni o'ylab ham ko'rmaganman? Endi esa o'sha lahzalarni sog'inaman. Shaharda ona yerni, ona tabiatni his etib bo'lmaydi. Osmonga bo'y cho'zgan ko'p qavatli uylarda baxtni tuyish mumkin emas. Yerning taftini his qilgan, o'tloqlarda dumalagan, loylardan har xil narsalar yasagan olis bolaligimni qo'msayman. Lekin menda negadir hal ham tabiatni his qilish, undan zavqlanish shunchalar kuchliki. Men bu yil hech e'tibor bermagan giyohimni ko'rib hayratlanyapman. Toshkentning hamma yerida uni ko'rib shu qadar zavqlanyapmanki, nega shu paytgacha uni payqamaganimdan hatto uyalyapman ham. Bu mayda, pushtirda gullaydigan, tikarli oddiy giyoh. U shu qadar go'zal, shu qadar nozik, shu qadar dilbarki, uni ko'rishim bilan kayfiyatim ko'tarilib ketadi. Xo'p, mana azizlarim, sizlarga ozgina Nasriy ijodidan ham parcha o'qib berdim. Bilmadim, menda shu narsa kuchliki, hamma narsani juda ham chiroyli tasvirlanishini yaxshi ko'raman. O'zim qanday tasavvur qilsam, ana shunday tasvirlayman hamma narsani. Maktublar ham yozganmiz, o'zimiz shogirdlarimizga jo'natdim, o'qib ko'ringlar, qanaqa bo'ladi, qanaqa yoziladi degan ma'noda. Va samimiy yozishga harakat qilaman. E'tibor bergan bo'lsangiz, har bir yozilgan jumlalar o'ta samimiy. Va o'qigan odamda zerkish hislarini uyg'otmaydi. To'g'risi takrorlar yo'q. Bir fikrni qayta takrorlash uchramasi kerak asaringizda, yozgan paytingizda. Ko'pchilik yozishadi. Endi men hozir mutaxassis sifatida aytaman, ko'p shogirdlar tayyorlaganman. Bir fikrni ko'p qaytaradiganlar bor. Yoki yozishga uyaladiganlar bor. Samimiy fikrlashdan uyaladiganlar bor. Qaysidir narsalardan ko'chirib kelishni yoqtiradiganlar bor. Men har doim aytaman, o'zingiz bilan haqqoniy bo'ling. Har doim o'z fikringizni yozing. Siz nima uchun yoza olmayapsiz? Siz nima uchun yoza olmayapsiz? Chunki siz o'zingiz yozganlaringizdan uyalyapsiz. Juda ham ko'pchilikda shu narsa bor. O'zini yozganidan uyalar. O'zini fikrini keraksiz deb o'ylaydi. Men har doim aytaman, siz muhim insonsiz. Sizning fikrlaringiz biz uchun juda ham muhim. Chunki bu dunyoda bir xil fikrlaydigan inson yo'q. So'zlardan bir xilda foydalanadigan inson yo'q. Har bir inson tilimizga xos bo'lgan xazinadan o'zini imkoniyatidan kelib chiqib betakror holda foydalanadi. Siz fikrlaringiz muhim biz uchun. Yozing, nima kelsa kallangizga yozing deyman. Samimiy yozing. Hech narsani yashirmang. Hammasini ochib tashlang. Qalbingizda nima bo'lsa, hammasini ochib yozing. Ana o'shanda o'zingiz ham hayron bo'lasiz. Bu qayerdan kelyapti?
mısralardan, quyilib kelayotgan satrlardan, quyilib kelayotgan so'zlardan o'zingiz ham hayratga tushasiz. Bu qayerdan kelyapti? Bu sizni ichingizdan kelyapti. Siz iste'dod egasisiz, siz yoza olasiz. Xo'p, mana Ruxsora Hasanova yozibdilar. Xayolga berilib ketdim, yoshligim yodimga tushdi. Aha. Bizga ham jo'nating deb yozibdilar. Maryam go'zalim, albatta sizga jo'nataman. Siz manga yozing lichkamga ham. Nargiza Salimova yozibdilar. Ustoz juda ajoyib, xuddi bolaligimizga sayohat olib borgandek bo'ldingiz. Albatta, manimcha hamma qishloqda yashaganlar kechqurun o'tga borishgan. Biz ham kechqurun har kuni o'tga borardik. Bilasizmi, nimaga asfaltga yotib olardik. Botayotgan quyoshni tomosha qilardik. Bu juda ham ajoyib. Orzularga berilib hammasini tomosha qilardik. O'shanda man shaharda yashash orzu qilganman, o'ylagandim. Hamma baxtning ostonasi shaharda deb o'ylagandim. Aslida biz qayerda yashashimizdan qat'iy nazar, har bir lahzada baxt yashiringan ekan. Buni faqat his qilish kerak, o'tgandan keyin voy vo o'sha damlar go'zal edi deyish kerak emas ekan, azizlarim. Ana stikerlar va jo'natishibdi, rahmat Maryam go'zalim sizga. Xo'p, endi qarang, qanday qilib yozuvchi bo'lish mumkin degan savolingizga javob beraman. Qanday qilib yozuvchi bo'lishimiz mumkin? Bu uchun qo'lingizga ruchka olasiz, daftar olasiz. Boshida kallangizga nima kelsa to'xtamay yozaverasiz. Xohlaganingizcha yozing. O'quvchilar aytadi, ustoz mumkinmi? Mumkin. Xohlasang itingga maktub yozishing mumkin agar uni yaxshi ko'rsang. Xohlasang bahorga maktub yozishing mumkin agar uni yoqtirsang. Xohlasang biror bir qizga, xohlasang biror bir yigitga, xohlasang ustozingga, xohlasang duganingga, istagan insoningga nimadir yozishing mumkin. Xohlasang o'zingga. Man o'zimga ham ko'p marta maktub yozganman. Bu juda ham ajoyib. Onamga yozganman. Ustozlarimga yozganman. Juda ham ko'p insonlarga yozganman. Endi mani maktubimni o'qisa yig'lashadi albatta. So'zni qudratidan foydalanaman, chunki so'z u qo'lli olgan insonni qo'lida ajoyib tanburdek o'zini sozlarini, go'zalligini ko'rsata oladi. So'z juda qudratli kuchga ega, bilasiz, undan to'g'ri foydalanishni bilish kerak. Demak, 3 kun to'xtamasdan yozaverasiz. Nima yozgisi kelsa hammasini yozasiz. Ana o'shanda 3 kundan keyin to'xtaysiz va yozganlaringiz o'qib chiqasiz. Nimalar yozdingiz? Boshida qovushmasligi mumkin. Lekin ichingizdan kela boshlaydi. Undan keyin manga o'xshagan ustoz qidirib qolasiz. Nimaga? Chunki sizni baribir kimdir yo'l ko'rsatish kerak sizga. Qandaydir ma'noda yo'l ko'rsatish kerak. Va man labbay deb sizga yordam berishga tayyorman. Demak, azizlarim, sizlarga topshiriq. Kim bizni bugungi videomizni ko'rsa, mana hozirgi chiqishimizni, albatta o'z fikrlaringizni yozib qoldirishingizni xohlardim. Va bizda yosh ijodkorlar guruhi ochilyapti hozir. Biz endi yosh ijodkorlar deb atamadik. Buyuk yozuvchilar, buyuk ijodkorlar degan guruh ochyapmiz. Mana shu guruhimiz 1 oylik kurs, istaganlar qatnashishi mumkin. Bugungi man aytgan qoidalarga amal qilib 3 kun yozing va albatta 3 kundan keyin biz siz bilan Zoom programmasida uchrashamiz. Zoomdagi uchrashuvni man YouTube'ga qo'yaman, faqat unda yuzlaringizni ko'rsatmasdan qo'yamiz. Xavotir olmanglar, sizlarni hisobga olgan holda qo'yamiz programmamizni. Agar kim davom ettirishni xohlasa, yozishni xohlasa, mana shu 3 kun ichida kallasiga nima kelsa
qalbida nima hislar bo'lsa, uyalmasdan, to'xtamasdan hammasini to'kib solsin. Garchi u sizni yig'latsa ham. Balki ba'zi voqealar sizni kuldirar, sizni kayfiyatingizni ko'tarar, ba'zi voqealar sizni xafa qilar. Nima bo'lishidan qat'iy nazar yozing va o'zingiz ishonasiz, siz yoza olasiz. Siz büyük iste'dod egasisiz. İç-içinizde ciddi ham katta iste'dod yashirinib yotibdi. Demek azizlerim, topshiriq sizlarga. Çünkü her doim men bilishim kerak kimlar bilan ishlayotganimni. Ya'ni ki qay darajada yoza olasiz. Nimalar yoza olasiz? O'zingiz xohlagan joyini o'qib berasiz menga, xohlamagan joyini o'qib bermaysiz. O'qib berish majburiy emas. Lekin siz fikrlaringiz har doim muhim. Bundan doim xursand bo'laman. Demak, azizlarim, 3 kundan keyin Zoom programmasida uchrashamiz sizlar bilan. Kallangizga kelgan hamma narsani yozing. Albatta nafratlarga to'lmagan holda. Hammasi sevgiga to'la bo'lishini xohlayman. Nima hislaringiz bo'lsa, nima fikrlaringiz bo'lsa, to'xtamay yozing va undan keyin yozuvchilik sirlarini sizlar bilan bo'lishga tayyorman. Xo'p, Ruxsor yozibdilar. 3-sinf sınıf kızım şiirle yazadı. Şunu kendi doğrulasam bo'ladi. Ruxsor o'z o'rganmasangiz, bu juda oson aytdim, bu jarayon juda oson. Faqat bitta narsani hisobga olish kerak. Adabiyot bu hayot inikosi deyiladi. Ya'ni hayotning aksi. Hayotda nima bo'lsa biz shuni yozamiz. Lekin bu degani hayotning aynan nusxasi emas. Biz kim yozsa o'sha yozuvchini nigohi bilan ko'ramiz hayotni. Masalan, hozir mana meni she'rimni eshitdingiz, siz xohlaysizmi yo'qmi meni nigohim bilan ko'rdingiz. Yoki men yozgan narsani o'qidingiz, xohlaysizmi yo'qmi meni nigohim bilan ko'rasiz. Demak, ijod shunday jarayonki, sizning tafakkuringiz qanchalik keng bo'lsa, sizning dunyoqarashingiz qanchalik keng bo'lsa, ana o'shanda siz shedevrlar yoza olasiz, ya'ni zo'r asarlar yoza olasiz. Hali sizni dunyo qarashingiz past bo'lsa, unchalik yoza olmaysiz. Bu deganimki, 3-chi sinf o'quvchilarida hali dunyo qarash juda nima emas, rivojlanmagan so'zlardan foydalanishga qiynalishadi. Shuning uchun ularning fikrlari sayyoz bo'lishi mumkin. Lekin siz ana shu fikrlarni ham qo'llab-quvvatlashingiz kerak. Sen yoma yozibsan deyishingiz kerak emas. Unda bormi, nimadir aytishni xohlayaptimi? O'sha holatni o'sha yosh uchun to'g'ri deb qabul qilishingiz kerak va uni iste'dodli inson sifatida qo'llab-quvvatlashingiz kerak. Shunda yozishda davom etadi, yozishda davom etadi va sayqallanib-sayqallanib juda ham chiroyli yozadigan bo'lib qoladi. Shuning uchun maslahatim Ruxsora, siz uni yozganlarini yomon demasligingiz kerak, garchi fikrlar sayoz bo'lsa ham. Chunki bu yoshda ko'pincha oddiy-oddiy so'zlardan foydalanishadi, fikrlar oddiy-oddiy bo'ladi. Lekin baribir shu yosh uchun bu ajoyib. Chunki u intilyapti, o'zidagi iste'dodni borligini his qilib yozishga bel bog'layapti. Juda ham ko'pchilik bor yozmaydi. Umrida yozib ko'rmaganlar ham. Shuning uchun siz to'g'ri yo'naltirish uchun uni qo'llab-quvvatlab ba'zi joylarini, kamchiliklarini aytib borasiz. Vaznda kamchiliklar bo'lishi mumkin. Qofiyada kamchiliklar bo'lishi mumkin. To'xtalishlarda kamchiliklar bo'lishi mumkin. Shularni aytasiz, tekislab-tekislab ketadi. Keyin samimiy yozishga o'rgatish kerak. Albatta, baribir ustoz kerak deb o'ylayman. Chunki rostdan ham ustozda o'rganganingizda boshqa jarayon ketadi sizda. Tez o'sib ketasiz. Manda o'qiganlar juda ham tez o'sib ketadi. Keyin o'zlari ham aytadi, ustoz nega shuncha yil yozmay yurgan ekanman?
Olur, siz ol bizi kili yaz yürümeyin mi? Yani yazıcılık kısımın boladı desem benzer etedi. Yazıcılık kılayım mı gelin? Lakin bari bir kola düşünürse. Kıyınan faydalanırsa boladı. Hop demek azizlerim. Hamanga rahmat katnashganlar uchun. Hammadan minnatdorman. Vaqtlaringizni ayamasdan qalbingizni tub-tubida yashiringan orzularingiz sari intilganingiz uchun rahmat deyman. Va yana bir bor qaytaraman. Har bir inson betakror iste'dod sohibi. Har bir inson o'zi xohlasa yoza oladi. Har bir inson bu tug'ma yozuvchi. Har bir inson bu tug'ma ijodkor. O'z ijodkorligingizni sinab ko'ring va siz bunga amin bo'lasiz. Katta rahmat hammaga. Sog' bo'linglar. Yana uchrashguncha deb qolaman. Demak, 3 kundan keyin Zoom'da uchrashguncha siz biz bilan yana uchrashib xohlasangiz, manimcha biz bilan bog'lanish yo'llarini bilasiz. Kanalimiz lotin yozuvida Nargiza Erkinboyeva deb qo'shib yozsangiz, Telegram kanalimizga tushib qolasiz. Va shu yerdan qatnashish uchun silkani olishingiz mumkin. Rahmat hammaga. Hammangizni yaxshi ko'raman. Saodat ajoyib. Sog' bo'ling hammangiz. Kat rahmat.